qolardi. Endi murda deyolmayapman, вообще страшный bo'lib ketardi, ko'karib. Har doim o'g'lim ko'rganida, to'g'risini aytsam, yig'lab yuborardim. Shu darajada ko'karib qolardi. Ani судорога berib qolishidan qo'rqardim. Bir marta судорога berdim, yana повторить bo'lishidan qo'rqardim. Mani qo'rqqan narsam shu edi. Частный larga bordim. Endi hammasiga men ko'p nevropatologlarga bordim. Keyin лечение yozib berishardi, Elkaram yozib berishardi. Bu лечение siz o'g'lim hech narsa edi, faqat yashashda qiynalardi. Yig'lardi, yig'laganda qotib qolardi, chunki miyasiga kislorod yetib bormas edi. Mana shu sabab bo'ldi. To'g'rirog'i aytsam, man shamollashdan oldin immunitetini ko'tarib deb olgan edim, lekin shu sababli, Allohga shukur, hozir mo'jiza bo'lib, Xudo xohlasa, shu лечение, mana shu sabab bo'lib tuzalib ketdi. Hozir hech qanaqa лечение qilmaymiz, hozir ko'karishlari o'tib ketdi. Yarim stakandan berdim ertalab ochiq qorniga turganda. Keyin o'g'lim kompot beraman deyman, u ham yaxshi ko'radi, shuni beraman, mazza qilib nima qiladi o'zi ham. Hammaga tavsiya qilaman, yoshi katta bo'lsin, yoshi bola bo'lsin, hammaga tavsiya qilaman, chunki haqiqatdan mo'jizaviy foydasini ko'rdim. Hozir hammamiz immunitetimiz ham past, gemoglobinimiz ham past, ayniqsa bolalarni ishtahasi yo'q, nima deydi, shamollashga moyilligi ko'p, umuman gripp, virus judayam, havomiz ham kirli. Lekin hammaga tavsiya qiladigan narsam shu, tabiiy, haqiqatdan tabiiy, chunki man olgan dorilarim oldida bu hech narsa emas.